Assalomu alaykum ahli O'zbekiston. Islom Gulshani kanalimizning podpischiklari. Hurmatli podpischiklar, mana Samarqand viloyati, Bulung'ur tumani. 2020-yil 14-may. Yomg'ir yog'moqda. Allohning rasuli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz din hatunları Ayşe anamız Ayşe radiyallahu anhudan rivayet kılınçlarca Resulullah Ekrem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Muhammed Peygamberimiz her yağmur yağgın peyti Osmanlı garip kullarını duaga açıp Arap dili de Allahümme sahiben neafiyen deyip 3 bora duo o'qiyar ekan. Bu duosining ma'nosi shu ekanki, Allohim mana shu yog'dirayotgan yomg'iringni biz bandalaringa xayrli, saodatli, barokatli, nafli foydali qilgin. Zarar va ziyondan o'zing asragin. Nafli va foydali qilgin. Nafli foydasi tekadigan qilgin. Zarar va ziyondan yomonligidan o'zingdan panoh so'raymiz. Deb duo o'qigan ekan. Har yomg'ir yog'gan payti osmonga qarab qo'llarini duoga ochib uch bora. Mana yomg'ir yog'yapti, ko'rib turibsizlar. Mayda-mayda ko'rinyaptimi, yo'qmi sizlarga? Juda ham mayda, ohista yog'yapti yomg'ir. Jala quymayapti. Qo'pol yomg'ir yog'gani yo'q. O'tqonlarga, ekin tekinlarga yaxshi bo'lyapti. Lekin bitta lekini bor. Faqat meva chevaga ta'sir bo'lmasa bo'ldi. Oyagiday. Alloh rizqimizni o'zi qiymasin. Nima bo'lganda ham inshaalloh Alloh yog'dirayotgan yomg'irni biz bandalariga barakali qilsin, xayrli qilsin, foydali qilsin.